Kollarını kotarış vakti. Kaçan kotarladı. Yani takbir-i tahrimini aytken payette kotarladı mı? Yok ki kolunu kotarıp durup keyin Allahu Ekber'ını aytamız mı? Yok ki Allahu Ekber'ını aytıp durup keyin kolunu kotarımız mı? Kol kotarışlığımız, takbir-i tahrimini telaffuz kılışlık aynı öyle aslında buluş gereği mi? Allahu Ekber deyip durup kotarılırken payette aytamız mı? Yok ki kolunu kotarıp durup kıbleye kara top durup keyin Allahu Ekber deyimiz mi? Yok Allahu Ekber'ini aytıp keyin kol kütarladı mı? Bu masalada hem ihtilaf var. Hanefi mezhep ulamaları mesela kolunu kütarıp durup keyin Allahu Ekber de beyt ettiydi. Bazı ulamalar ise Allahu Ekber'ini aytıp keyin kütarladı dedi. Ekser ulamalar bir vakitte aytılış gereği. Bir vakitte yani takbir-i tahrimen aytıyken peyde kol kütarışlığı sünnetke muvafık rahat işledi. Shunda takbirni aytishni boshlashingiz bilan qo'lni ko'tarishni boshlaysiz, takbirni tugatishingiz bilan qo'lni tushirasiz. O'zi aslida sahihroq so'z shuki, uchala sifat ham hadislarda kelgan. Uchala sifat ham joiz. Qo'lni ko'tarib, keyin takbir tahrima aytishlik yoki takbir tahriman aytib turib, keyin qo'lni ko'tarishlik yoki takbir tahrima aytayotgan paytda ko'tarishlik uchalasi haqida ham nima kelgan? Hadislar kelgan. Bu ham xuddi o'tgan masalada aytib o'tganimizdek, gohida uni, gohida buni qilinsa, hadislarning hammasiga amal qilingan bo'ladi. Lekin afzalrog'i nima bo'lishligi? Bir paytda bo'lishi. Afzali bir paytda bo'lishi, ayniqsa imom bo'lsa. Ayniqsa imom bo'lgan kishi bir paytda qilgani afzal deyishadi. Yani takbir tahrim aytayotgan paytda qo'lni ko'targan afzal. Nima uchun deyilsa? Chunki imomni orqasidan har xil kishi iqtido qiladi. Har xil kishi iqtido qiladi. Gohida kar kishilar bo'ladi, ko'r kishilar bo'ladi. Yoki eshitadigan bo'lsa ham uzoqda bo'lganligi uchun ovozini eshitmasligi mumkin imomni. Shu paytda aytishadiki, agar siz qo'lingizni ko'tarib, keyin takbir aytaman desangiz, sizdan oldin takbir aytib namozga kirib qo'yishi mumkin deydi. Qo'lingizni ko'targanini ko'rgan odam, ovozni eshitmayotgan odam uzoqdan qo'lingizni ko'targaningizni ko'radi. Hali siz takbir aytmadingiz, qo'lingizni ko'tarib, keyin takbir aytsam bo'ladi-ku deb turib, qo'lingizni ko'tarib, keyin takbirni aytsangiz, qo'lingizni ko'targan paytda orqadagi ovozingizni eshitmayotganlar qo'lingizni ishorani ko'rib namozga kirdi ekan deb sizdan oldin kirib qo'ysa, uni namozi namoz bo'lmay qoladi. Shuning uchun nima qilish kerak bo'ladi? Imom bo'lgan kishi bir vaqtda aytishga harakat qilish kerak. Bir vaqtda aytishga harakat qilish kerak. Yakka o'qigan holatda gohida u, gohida buni nima qilsangiz bo'laveradi. Har bittasiga hozir dalil zikr qilamiz. Imom Buxoriy sahihlarda rivoyat qiladi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuma aytadilarki, ra'aytun nabiyya sallallohu alayhi vasallam iftataha at-takbira fi s-salah fa rafa'a yadayhi hina yukabbiru hatta yaj'alahuma hadba mankibayhi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim dedilar ibn Umar radhiyallohu anhuma. Namozni takbir bilan boshladilar. Takbir aytayotganlarida ikki qo'llarini ko'tarib, yelka barobarigacha olib bordilar deyapti. E'tibor bering. Takbir aytayotganlarida ikki qo'llarini ko'tarib deyapti. Bu nimaga dalolat qiladi? O'sha jumhur ulamolar tanlagan sifat, ya'ni takbir aytayotgan paytda qo'lni ko'tarishlik, bir vaqtda bo'lishligi. Shunga dalil bo'ladi. Endi Hanafi mazhab ulamolari tanlagan sifatga ham dalil kelgan, ya'ni birinchi qo'llarini ko'tarib olib turib, keyin Allohu Akbar deyishga ham dalil kelgan. Imom Muslim o'z sahihlarida rivoyat qiladi. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan kelgan bu hadis ham: "Kana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam idza qoma lis-solati rafa'a yadayhi hatta takuna hadwa mankibayhi thumma kabbara" deyaptilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam namozga tursalar, qo'llarini yelka barobarigacha ko'tarardilar, so'ngra takbir aytardilar deyapti. Demak, ko'tarib, keyin takbir aytadi deyishlikdan ko'tarib takbir orqasidan takbir aytishlik ham joiz ekan. Oxirgi sifat takbirni aytib, keyin qo'lni ko'tarish. Birinchi takbirni aytib, keyin qo'l ko'tarish, bunga ham dalil kelgan. Imom Muslim sahihlarida rivoyat qiladi. Malik ibn al-Huwayris radhiyallohu anhu dan kelgan hadis: "Idza solla kabbara." Nabiy sallallohu alayhi vasallam namoz o'qisalar, takbir aytardilar, summa rafa'a yadayhi, keyin qo'llarini ko'tarardilar deb keladi. Demak, uchalasiga ham dalil kelgan ekan. Ibn Hajar rahimahulloh aytadilarki, "Fi riwayati Shu'ayb al-atiya ba'da bab yarfa'u yadayhi hina yukabbir, fa hadha dalil al-muqarana." Imom Buxoriy takbir aytgan paytda qo'llarini ko'taradi degan bobni zikr qilgan. Mana shu bob
bir vaqtda aytilishligiga, ya'ni takbir aytayotgan paytda qo'l ko'tarish kerak ekanligiga dalil bo'ladi. Va qad varada taqdimur rafi ala takbir. Takbirdan oldin qo'lni ko'tarishlik haqida ham hadislar kelgan va aksuhu aksiga dalolat qiladigan hadislar ham kelgan va akhrajahuma muslimun bu ikkita hadisni imom muslim rivoyat qilgan deyapti. Yuqorida aytib o'tgan ikkita hadisga ishora qilyaptilar. Xuddi shunday شيخ سيمين رحمه الله هم شرح الممتع كتاب ده الأحاديث الواردة في ابتداء رفع اليدين وردت أيضا على وجوه متعددة قولنا كترش قيس بيت باشتان شجي حق دان بركانش حديث لاركيغان فبعضها يدل على أنه يرفع ثم يكبر بازلار والدن كتر بكين تكبر ايش ليغة دارلت خلاد وبعضها على أنه يكبر ثم يرفع بازلار إسا تكبر ايت بكين كترش ليغة دارلت خلاد وبعضها على أنه يرفع حين يكبر بازلار إسا تكبر ايت كم بيت كترش ليغة دارلت خلاد ديابتلار دي